Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi mavzumiz do'stlar, kanal sotib olish, kanal tanlash. Xo'p, nima desak bo'ladi? Sot yig'ish, xullas, umumiy holatda kanal sotib olish va YouTube'ni boshlash haqida gaplashamiz. Qaranglar do'stlar. Xo'p, videoni boshladik. Ko'pchilik bizdan masalan kanal sotib oladi, kamera ekalamiz, kanal sotyapmiz. Xo'p, kanal sotib olganlarni juda ko'pchilik qiynalyapti do'stlar. Nega? Qaranglar. Masalan, bitta ishga kirib kelishyaptida o iş bo'yicha umuman tushunchaga ega emas ular. Kanal sotib olayotganlar ko'p qismi, aksariyat qismi 90% umuman tushunchaga ega emas. YouTube'da qanday video yuklanadi, qanday montaj qilinadi, yoki bo'lmasa kanal qanday yurg'iziladi, umuman YouTube bo'yicha tushunchaga ega emas juda ko'pchilik inson. Menga tinmay yozishadi, telefon qilishadi, men ulgurmayman. Hozir men lichkamda dalniyman, deb chap tarafda ko'rsatsam bo'ladi. 99 plus yozib qo'yibdi. 2000 tadan oshiq odam bor hozir mana dalniyman men. Bu kundan kunga oshayapti do'stlar. Men hammaga men 2472 ekan. Hozir dalniyman men hammaga javob bera olmayman. Shuning uchun men tavsiya qilardim, YouTube kanal sotib olishga emas, noldan kanal ochishga tavsiya qilardim. Noldan kanal ochsangiz o'zingiz o'rganasiz. Masalan, tasavvur qiling, men hozir 125 dollar turibdi mana kanal, misol uchun. 125 dollar, 155 dollar, 160 dollar, 160 dollarga kanal olishyapti-da, umuman tushunchaga ega emas. AdSense masalan tushunishmaydi, yoki bo'lmasa pul yechishni tushunishmaydi, pul ishlashni umuman tushunishmaydi. YouTube'ga qanday video qo'yish tushunmaysizlar, to'g'risida juda ham shunaqa holatda kelyapsizlar. Bu o'z-o'zidan keladiki, 150 dollar tikyapsizlar, hech nimani tushunmasdan qaytarib 100 dollar kanal sotib ketishyapti ko'p hollarda. Yoki 140 dollarga yoki o'zining narxiga sotib bering deyishadi. Yoki tinmay yozishadi menga. Hozir 2472 ta odam bor menda. Hamma savol yozadi. Kanal olishgan tushunishmayapti. Darslik bersak, darslikni ko'rishmayapti. To'g'risida men tavsiya qilardim, 150 dollarga kanal olmanglarda, dastlab to'xtanglarda. Dastlab 200 ming so'mga tinchgina 200 ming so'mga hamkorlar guruhi bor bizda. 200 ming so'm hamkorlar mana. 200 ming so'm to'lov qilsangiz hamkorlar guruhiga qo'shamiz. Polning hamma darsini beramiz. Siz o'zingiz sinab ko'rasiz shunda. Biz 200 ming to'lov qilsangiz biz sizga yangi noldan kanal ochib beramiz. Nastroykangizni o'zim qilib beraman. Nastroyka qilib yangi kanal ochib beraman. Bu yog'ini keyin o'zingiz video yuklab, masalan, qanaqa nastroyka qilinadi, qanday ishlanadi, o'zingiz sinab ko'rasiz YouTube olamida. Agar siz YouTube olamini eplay olsangiz, qo'lingizdan kelsa 200 ming so'm bu uncha qimmat emas-da. To'g'risi, endi masalan o'rganishga, masalan kanal ochib berishimizga, nastroyka qilib berishimizga 200 ming so'm masalan sizga ham, menga ham unchalik minus emas. To'g'risida siz hozir 150 dollarga kanal olyapsiz, umuman tushunchingiz yo'q-da do'stlar. 150 dollarga yutqizyapsiz. 200 ming to'lang. Agarda siz eplay olsangiz, biz mana hamkorlar degan guruhimiz bor, men sizga ko'rsataman mana. Mana hamkorlar degan guruhimiz bor mana. 6000 525 ta odam emas, hozir 50 ta odam masalan SMS yozib kelgan menga. Misol uchun-da. Bunday mana hamkorlarda 500 ta odam bor. Mana shu hammada obunachi bor, ana bor. Kanali bor 500 ta odamda. Shu yerda bunday so'raysiz, o'rganasiz, bunday bir tushunchaga ega bo'lasiz-da. Siz hozir birdan kanal sotib hech nima tushunmayapsiz, to'g'risi-da. Kanal nima, login nima, parol nima, AdSense mer pul ishlaydigan kanal olgansiz, to'g'risi. Pul ishlaydigan kanalda problemas ko'proq bo'ladi. Pul ishlatsam o'chib qolsa 150 dollar kanalingiz 100 ming so'mga sota olmaysiz keyin. Ko'plar o'chirib tashlayapti videoni. Xullas, rasvo qilib tashlayapsizlar-da qisqa qilib aytganda. Kanal sotib olinglar qachon? Qachonki sizlar YouTube'da 4-5 oy ishlanglar. YouTube bo'yicha tushunchaga ega bo'ylar. Keyin kanal sotib olinglar. Bizda mana hamkorlar bor. Masalan, biz hozir mana video qilyapman, sekin-sekin qilib hozir bo'shab qoldim. Bir oyga 3000, 4000 dollar topadiganlar bor Yevropa kanaldan. A, bir oyda umuman pul topmaydiganlar ham bor. Pul ishlaydigan kanal bor, bir oyda 10 dollar ishlamaydiganlar ham bor. Chunki ular tushunchaga ega bo'lishi kerak. YouTube qancha to'laydi o'zi? Qanaqa bo'ladi? Ayrimlar kanal oladi deb, vobshe ham pul beryapti deydi. Uni bilmaydiki, orqasi qancha mehnat yotdi. Masalan, mana shu 125 dollarlik kanalda orqasida blogerni, mutaxassis blogerni 2 oylik mehnati yotibdi. U video qilgan 100 ta 200 salab kanal sotib olishadi, u 2 ta video qilib promotor yo'q, pulimni qaytar dedi bitta saytda bir kuni. Sizlar tushuninglar, sizlar bu sohani tushunmaysizlarmi? Nega sotib olasizlar? Masalan, tasavvur qilinglarda pul ishlaydigan kanal degani, oddiy tilda aytsak, masalan siz bitta novoyxonaga bordingiz. Borsiz, novoyi bor, novoychi bor misol uchun. Novoychi bor, novoy bor, kuniga u 100 ta non yopadi. O'zini masalan
mijozlar bor, mijozlarga sotadi nonni, to'g'rimi oddiy tilda tushuntirgan. Siz boryapsiz, siz non sotasiz, kuniga qancha topasiz? 1000 dollar topaman kuniga. Ha bo'ldi, qarash, novoyxonasi menga soting deyapsiz-da, masalan, kanal shunaqa deb 125 dollar. Novoyxona 1000 dollar sotib olyapsiz-da, novoychi ham ketdi, boshqaruvchi ham ketdi. Siz o'z qolib ketdingiz. Hech nima bilmaysiz. Non yopish qo'lingizdan kelmasa. Nonni qayerga sotishni bilmasangiz, siz qanday yurg'izasiz uni? Tushunyapsizmi? Siz buni uchun o'rganishingiz kerak. Endi qarang. Endi uni arendasi bor novoyxona, to'g'ri? Novoyxonaning arendasi to'lash kerak. Novoyxonaning arendasi yo'q, to'lamaysiz, noyob to'lashingiz kerak. Noyob qo'lingizdan kelmasa, bu sohani tushunmasangiz qanday yo'q qilasiz? Shuning uchun tinchgina tavsiya qilardim, tinchgina 200 ming so'm to'lang, hamkorlarga qo'shiling, darslik beramiz. Darslikka qarab, masalan, apply olsangiz, oling darslik. Darslik ko'rib, masalan, biz hozir 500 ta hamkorlar guruhimiz bor. Ichidan bitta yaxshi bolani topib oling, masalan. Ya tanishtirib qo'yaman, ja bo'lsa. Men kanal ochib bersam, siz yurg'izib olasizmi? Yurg'izib olsangiz, 1-2 oydan keyin kanal yurg'izib, bunday optikaga ega bo'lgandan keyin kanal sotib oling. Noldan kanal sotib olmanglar. Yurg'izib olmaysizlar. Ishatchi o'tib turibdi, tushunmayapti bolalar. AdSense aloqada, kanal aloqada desam, nima u deydi? AdSense tashib bersam, tushunmayapman deydi. Kompyuterim yo'q deydi, telefonim yo'q deydi. Ayrim payt kompyuter kerak bo'ladi, ayrim payt telefon kerak bo'ladi. Ayrim payt telefonni o'zi yeplasa bo'ladi, ayrim payt kompyuter juda ham kerak bo'ladi. Sizning kompyuteringiz yo'qdir, telefoningiz yo'qdir. Balki sharoitingiz yo'qdir, shularni hisobga olish kerak. Siz buni bilishingiz uchun YouTube olamiga kirib kelishingiz kerak, video yuklashingiz kerak. Buning uchun hech bo'lmasa 200 minglik kurs sotib olsangiz, hamkorlarga qo'shib qo'yib, kanal ochib beraman, o'zingiz sinab ko'rasiz ekan, ha? Osonmi, yo'qmi, keyin tushunib yetasiz. Shunaqa. Yoki bo'lmasa hamkorlarga qo'shilmang, mana darsliklarimiz turibdi Telegramda, mana tekin. Darsliklarimiz mana ko'ring mana hammasini. Qo'lingizdan keladimi video montaj qilish, qo'lingizdan keladimi foto montaj keladimi, bu narsa qo'lingizdan keladimi o'zi? Sinab ko'ring. Agar siz 200 ming so'mga kurs sotib olsangiz, biz video montajni o'rgatamiz, lekin siz qobiliyat bo'lish kerak-ku o'zingiz, ozgina bo'lsa ham. Umuman tushunmasangiz, menga jabr bo'lyapti, yozaverasizlar, yozaverasizlar. Men hammaga javob bera olmayman, bu yerda 2500 ta odam bor. Men qaysi biriga javob beraman? Ish vaqti mana yozilgan mana misol uchun mana. Ish vaqti nasroykadan ko'rsa bo'ladi. Aniq va tiniq deb yozib qo'yilgan mana ish vaqti. Ish vaqti qani edi? Ish vaqti mana 9 dan 12 gacha. Men YouTube bo'yicha 1-2 soat ishlayman kuniga. Siz javob ola olmasligingiz mumkin mendan. Masalan, to'g'risida, shuning uchun 200 ming dollar hamkorlarga qo'shiling, o'zingiz sinab ko'ring. Qo'lingizdan kelsa, eplab ketolsangiz, o'rganing. Agar qo'lingizdan kelmasa, kanal sotib olmang, do'stlar. Bo'lmasa, prosta taksizga jabr bo'ladi. Shuncha summaga 100-200 dollar sotib olyapsiz, yurg'iza olmayapsiz, to'g'risi. Siz birinchi YouTube'da noldan boshlab o'rganing, do'stlar, xo'pmi? Endi umumiy holatda men to'g'ri jon kuydirib aytayapman. Ayrimlar endi tushunmayapti. 200-300 dollar kanal sotib olyapti, tushunmayapti. Umuman absolyutni. Kanal sotib olmanglar iloji bo'lsa. Sotib olinglar, tushunsanglar, optikaga egamisizlar, YouTube bo'yicha tushunchali egamisizlar. Endi sotib olgandan keyin pulimni qaytar demanglar-da menga. Tushunmasanglar sotib olmanglar. Masalan, mana eng arzon kanal 500 ming. Shuni sotib oldingiz deylik. Sotib oldingiz mana 500 mingga. Siz mana shu yurg'izni olasizmi? Sotib olsangiz biz darslik beramiz konkretdan, hamkorlarga qo'shamiz masalan. Siz yurg'izni olasizmi? Shu narsaga o'zingiz savol bering. Men qo'limdan keladimi? Kuniga bitta video qila olamanmi? YouTube bo'yicha konkretdan ishlash niyatingiz bormi o'zi? Shularni savol bering o'ziga. Shunaqa do'stlar. Shuning uchun men tavsiya qilardim, noldan kanal ochib, shuni qadriga yetmaysizlar-da kanalni. Noldan o'tsanglar. Hozir sotib olyapsizlar, qadriga yetmayapsizlar. Ya'ni o'zingizlar sharoitingizga qaranglar.